Shuhratga, agar buni hali keyinroq muhokama qilamiz desak aytamiz. Baydenning yordamchisi Si Szinping bilan uchrashib keldi. Sullivan. Jek Sullivan borib uchrashib keldi. Demak, bu Rossiya-Ukraina urushi bilan bevosita bog'liqmi va AQSh Xitoydan nima so'rayapti? Aynan nima so'rayapti? Chunki bu yerda tashabbus AQSh tomonidan bo'lgan. Ha, demak, Xitoy mana shu 3-4 kun oldin, shu Sullivan bormasdan oldin bir qaror qabul qildi. Bu qarorga ko'ra umuman hech kimga kimga deganda u Xitoy shu paytgacha bir nima deydi bir 200-lamachilar siyosat olib borayotgandi, to'g'risini aytishimiz kerak. U mana shu dron texnologiyalarini, dronlarning zapchastlarini, ramalarini, motorchalarini Rossiyaga ham sotyotdi, Ukrainaga ham sotyotdi. Ikkalasiga ham. Hech qanaqa angalliksiz. Endi to'g'ri Rossiyaga sal nimaroq qilib, yaxshiroq qilib, lekin Ukraina ochiqchasiga sotib olayotgan edi. Har ikkala tomonga sotayotgan edi. Endi hozir Xitoy birdaniga mana shu Ukraina ham demayapti, Rossiya ham demayapti, lekin umuman dron texnologiyasini, uning zapchastlarini, shu butlovchi qismlarini eksportini vaqtincha umuman dunyoga to'xtatib qo'ymoqchi. Shuni qaror chiqardi. Ya'ni hammaga. Hammaga. Endi bu shu aynan Sullivanning kelishidan oldingi chiqqan qaror. Bu endi mana shu gapni aytadigan bo'lsa, biz endi mana shunaqa qilib, mana biz shuna qaror chiqardik deb aytamiz degan ma'noda. Bu nimaga olib keladi? Bu o'z navbatida har ikkala tomonda aynan shu FBI turkumidagi dronlarning keskin kamayishi olib keladi, keskin kamayishi. Chunki bu dronlarning butlovchi qismlarini, motorchiklarini, ramalarini, propeller qanotlari, elektronikasini 90% Xitoy ishlab chiqaradi. Dunyo bo'yicha 90%. Bu qolganlar ham bor endi bir 10%. Bu endi Sullivan borishdan oldin. Ha, Sullivan borishdan oldin. Endi AQSh nima xohlayapti? Ha, endi AQSh o'zi mana shularni bermang deb aytishga bormoqchi bo'lgan, lekin ular o'ziga o'zi biz shulardan qo'rqqanday shu ishni qilmaylikda o'zimiz shuni qilaylik degan ma'noda shunaqa oldini olib qo'ydi bular, oldini olib qo'ydi. Lekin shu bilan birga endi Ukrainaga ham bermaydi. Ha, Ukrainaga ham bermaymiz. Hech kimga bermaymiz dedi. Umuman hech kimga vaqtincha to'xtatamiz dedi. Mana shu narsani. Bu o'zi AQSh manfaatlariga ham to'g'ri kelachagir. NPZlarni yonishi kamayadi. Ha, yo'q. Endi hozir mana u payti Baydenning o'zi prezident bo'lmoqchi edi. Ha. Bir masala ham bor. Bu masalalar ham bor-da. Ha. Endi Kamala Harris xonim prezident bo'lmoqchi bo'lyapti. To'g'ri, u partiyadoshi, vitse-prezident, lekin ham shunga qaramasdan endi mana bu dunyodagi neft trendi ham o'zgardi-ku. Endi Amerika tomoni neftga pedalni bosmaydi. Usiz ham o'sib tushib ketyapti narx. Usiz ham. Endi shuning uchun ham mana qarang, orada bir naq 3 oy ukrainlar shu neftni qayta ishlovchi zavodlarga zarba bermay qo'ydi. Kim shu urushni yaxshi kuzatayotgan bo'lsa, meni gapimni to'liq tasdiqlaydi. Bir o'rtada mana shunaqangi bir nima bo'ldi? Tanaffus bo'ldi-da, lekin 2 haftadan beri endi yana qattiq uryapti. Neft bazalarini ham, neft zavodlarini ham. Agar Ukraina shu zarbalarni to'xtatmaganda, mana shu 3 oy tanaffus qilmaganda, hozir Rossiyaning neftni qayta ishlash sanoatini yarmini yakson qilib qo'ygan bo'lardi. Aynan mana shu tanaffus bir nima berdi? Rossiyaga shans va imkoniyat berdi. Endi Ukrainalar hozir faqat neft sanoatini emas, biz aytgan endi mana shu gidroelektr stansiyalar, atom elektr stansiyalari atrofidagi podstansiyalarni ham portlatmoqchi bo'lyapti. Ya'ni Rossiya shu 2,5 yil mobaynida Ukrainaga qilib kelgan ishlarni qaytarmoqchi o'zlariga. Endi bu yerda xavf nimada, G'ayrat Xo'ja? Xavf shundaki, agarda Rossiya Ukrainaning mana shu sanoatini, energetika sanoatini bombalab ishdan chiqargan bo'lsa, ular uzoq bilan bir oyda tiklab olayotgan bo'lsa, chunki pul bor, donat beriladi va tayyor zapchastlar ham turibdi. Bu ishni Rossiya qila olmaydi. Bunda imkoniyatlar yo'q. Sanksiyada Siemens yoki General Electric bularga birorta bir qurilma, birorta bir narsa sotmaydi. A o'zlari esa uni ishlab chiqara olmaydi. Va aynan mana shundan kelib chiqib Rossiya tomonining o'zi mana shu kursdan oldin Ukrainaga taklif kiritgan.
va Doha'da müzakereler bo'layotgan edi. Ya'ni maxfiy muzokaralar. Maxfiy muzokaralar gentlemancha o'xshaylik deb. Endi mana kurs bo'ldi, ruslar yana zarbani berdi. Endi yana hammasi boshida. Ha, Peskov shuna qanga hozir Doha haqida biz ishimizga ayta olmaymiz, eshitmaymiz dedi. Endi hozir mana Rossiyada vahima, Ukraina endi nima qiladi? Qanday harakat qiladi? Bular qayerga qarab zarbani beradi degan vahima. Ayrim shu nimalarga Z publiklarda shu Moskvaning haligi bir puldor asozoda kiborlari shaharlardan endi shu haligi Podmoskvoyga qochayotgan emish. Moskva bombardimon qilinib qolsa bir zarar ko'rib qolmaylik degan ma'noda. Rossiya Ukrainaning energiya obyektlariga zarbalar berishda davom etyapti. Bu Ukrainani juda qiyin ahvolga solib qo'ymaydi. Ular endi 22-yili hozirga qaraganda ko'proq bir karrasiga ko'proq zarbalar bergan edi. Ular o'sha 22-yili maqsadi Ukrainani to'liq paralish holiga olib kelib qo'yish, mana shu katta-katta millionlik shaharlarida umuman elektr bilan ta'minotini izdan chiqarishni maqsad qo'ygan. Lekin bu yerda bir nima bor-da? Juda bir muhim bir nuqtalar bor. Demak, Ukrainaning elektr energiyasining generatsiyasi 45% bu atom elektr stansiyalariga to'g'ri keladi. Rossiya hozir atom elektr stansiyalariga zarba bera olmaydi. Hozir ham, keyin ham zarba bera olmaydi atom elektr stansiyalariga. Chunki bu katta planetar masshtabdagi ekologik halokatni keltirib chiqarishi mumkin, agar reaktor portlab ketadigan bo'lsa. Demak, hozir Rossiyaning qilayotgan ishi mana shu AESlardagi atrofida turgan mana bu visokovoltka deymiz, yuqori kuchlanishli podstansiyalarni yakson qilish va shu yo'l bilan katta-katta sanoat rayonlari va shaharlarga elektr energiya ta'minotini buzishni maqsad qo'ygan. Lekin bu maqsad 3 yildan beri bor. Bu maqsad 3 yildan beri bor va bu uddalay olinmadi. Uddalay olinmadi. Aksincha nima uddalay olinmayotganining sababi mana shu buzilganlarni hammasini Ukraina bir oyga qolmay tiklab oladi. Sababi bularga har doim Yevroittifoq pul ajratadi, texnologiya beradi. Shuningdek qurilmalarni sotib olishga pul beradi va o'zlari kelib qurilmalarni yetkazib beradi. Bularni mana visokovoltkadagi podstansiyalar, u yerdagi texnologiyalar, ko'p narsalar hammasi Yevropaning mana Siemens'ga o'xshagan kompaniyalari qo'lida. General Electric, General mana American General Electric, mana Germaniyaning Siemens kompaniyasi. Mana shular shu sohalar bo'yicha dunyodagi eng katta liderlar Rossiyaning o'zlari ham mana shu haligi tashish bo'yicha elektr energiyani uzatish bo'yicha shularni haligilardan foydalanadi o'zi, texnologiyalardan foydalanadi o'zi. Endi nima uchun shu amalga oshmayapti sababi? Bular har doim donat qiladi, yoki grant beradi va keyin ukrainlarga darrov mana tovarlar beradi, sotadi, ular darrov qurib oladi. Bir oy ichida, bir yarim oy ichida, ba'zi paytlarda bir hafta ichida, 10 kun ichida. Endi nima bo'lyapti? Endi xuddi shu ishni Ukraina Rossiyaga nisbatan qo'llamoqchi bo'lyapti. Ya'ni Rossiyaning mana shu elektr ta'minoti, neft ta'minotini buzishga kirishdi. Juda qiyin. Rossiya juda katta davlat. Ha, endi bu haligi 300 ta mo'ljalni olib ketdi deyapmiz-ku, mana bu haligi yordamchisi Yermak-a. U yerda mana shular ham kirgan. 2 kun oldin qiziq bir voqea yuz berdi. Rossiyadagi biz bir aytgan edik, 75 ta neftni qayta ishlovchi zavodlar bor. Uni bir hammasini kartada ko'rsatganim edik. 200 dan ortiq nefti bazalar bor, ha? Eng katta zavod Omsk shahrida edi. Neftni qayta ishlaydigan eng katta zavod. Bir yilda 21 million tonna neftni qayta ishlaydi. U butun Rossiyadagi qayta ishlaydigan neftni 11-12% ga to'g'ri keladi. Ukrainalar mana shuni dron hujumi bilan portlatib yubordi 2000 km uzoqlikdagi. Hozir o'shani yarimi ikkita o'shaligi oqimi bor edi, ikkitalik texnologik zanjiri bor, bu texnologik zanjirini buzib tashladi. Uning texnologiyasini endi Rossiya hech qayerdan ololmaydi. Sababi bu sanksiyalar ostida. U endi urushlar tugab, hamma narsa yakunlanib, sanksiyalar yechilgandan keyin uni tuzatib sozlab olishi mumkin.
Çünkü Xitoy'nun teknolojisi doğru kemiydi bu Rusya'ya. Kim Xitoy'a sanksiyonu kollu yaptı ki. Xitoy'nun gözüye sanksiyonu kollu yaptı. Şimdi, bana şu, Biden'nin o bir uçak aldığı çakırığı hazır rol oynamaya kaldı. Biden uçak aldığını etkendi ki, bana şu Saylov'a bizden dünyada neft kımak bulması gerek. Şunun için neft boyunca sal ihtiyatıra hareket kılınlar. İltimos şu neft zavodlarını bombardiman kımaylar diyordu. Kim? Dünya neft bazarı diye bana iki aydan beri yangı trend payda oldu Gayret Hoca. Vakti bir ötken seferim etken yedik. Bu trend şundaki narhlarının düşüşü. Hazır bana şu halkara energetika agentlikleri şunu makle yaptı ki prognoz kılı yaptı ki 4. kvartalda bana şu hakkı nasıl pazet orası lan bana şimdi. Demek 4. kvartalda demek bir katta ihtimal bilen neftin narhı 60-65 dolarlarga tushib ketishi mumkin. Masalan, 3 oy oldin u 83-84 dollar edi. Agarda mana shu sentyabr oxiri, oktyabrda mana shunaqangi natija bo'ladigan bo'lsa, unda bitta Rossiya uchun emas, umuman neft ishlab chiqaruvchilar uchun hamma uchun yomon bu, yomon ko'rsatkich bu. Keyingi yilga esa o'tgan safar ham aytdim, mana xalqaro energetika agentligi bir yıllık ortaça neftin narxı 55 dolar diye bahalı yaptı. Şimdi bu kaysi neftin narxı? Bu Brent'nin narxı. Cahan savdası da en kımmat sort bu Brent soplanadı. Rusya'nın sat etken Urals markası o Brent'ten özü sanksiyelerden aldığına 13-14 dolar arzdan yurar yedi. Agar da mana shu sanksiya yo'q deb faraz qilgan taqdirda ham agar Brent rostdan ham 55 dollarga tushadigan bo'lsa, Eurosning narxi bu bir 40 dollarga tushib qoladi. Tushunarli, rahmat. Endi keyingi xabarlar.